Legendasan aka. Borib o'sha yerda, Yaponiyada O'zbekistonni bayrog'ini ko'tartirib, O'zbekistonni madhiyasini sen yangratding. Молодец. Xudo xohlasa, hammamiz birgalashib bitta kuch bo'lamiz. Biz ana ustozing, biz hammamiz ustoz bo'lib, отдельно bo'lib qoldik. Shu yerga bora olmadik. Senga yordam bera olmadik. Xudo xohlasa, keyingi safar biz nima bo'lishidan qat'iy nazar yoningda bo'lamiz. Tushundingmi? Yaxshi bo'ladi. Uka, hech qachon qilmagin. Alloh o'zi qo'llab-quvvatlasin. Alloh. Murodjon! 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 O'sha yerda borib O'zbekistonimizni, o'sha butun dunyoni mana oyna jahonda buni ko'rib, madhiyamizni eshitib, bayrog'imizni ko'rganini o'zi yutuq. U yutishi, qo'lni ko'tarishi, ko'tarilmasligi bu sport, u ikkinchi daraja. Xudo xohlasa, vaqt keladi, buni ham qo'l ko'tariladi. Shunaqa. Inshaalloh. O'zbekiston! O'zbekiston!